Va oxirgi savolim, bu yerda hayron qolyapman, deputatimiz katta bir davlat tadbiriga ruscha nutq qilyapti, prezentatsiyalar ham ruscha, men xuddi o'zimni Rossiyadagi biror bir tadbirda o'tirgandek his qilyapman. Nima uchun davlat tadbiriga o'zbekcha prezentatsiya yoki tarjimon bilan kelmadingiz? Endi iloji bo'lsa endi bu marhamat. Savolim. И, пожалуйста, на русском. Yo, o'zbekcha gapiraman men va sizdan ham shuni so'rayman. Shuni so'rayapman aslida. Не, я просто хочу, чтобы это сняли, я потом свой канал тоже выложу. Bugungi tadbirga nimaga o'zbekcha tayyorgarlik ko'rmadingiz yoki tarjimon bilan kelmadingiz? Endi men savol tug'ilyaptiki, saylovchilar necha foizini olgan ekan bu deputat ovozini? Endi iloji aka bu matbuotdan ko'tariladigan masala emas, endi buni hozir muhokama qiladigan bo'lsak, undan boshqa tomonga ketib qolamiz, ishimiz. Eski shahar. Andijon. Xo'p. Rahmat, endi mavzuga qaytaylik iloji aka. Bu masalani siz hozir javob olmadingiz-da savol. Yo, mayli, siz katta jurnalistsiz, hamma taniydi. Sal bu bugungi matbuot anjumani mavzusiga ham unchalik to'g'ri kelmaydi. Bu O'zgidromet hamkor sifatida taklif qilgan deputat. Iloji aka, ruxsat bersiz, ruxsat bersiz. Marhamat. Men bitta javob bersam. Несколько минут тоже скажу, буквально несколько слов. Возможно, вас удивит, но стратегия изначально разрабатывалась на русском языке. Почему? Потому что большинство документов международных, которые были использованы в основе этой стратегии, они были взяты на русском языке. Tadbirlarda amaldorlar ham, rahbarlar ham o'zbekcha chiqishi majburiy qilingan, aytilgan. Nimaga bu tartibga amal qilmayapsiz? Rahmat. Deputat sifatida. Marhamat, Sherzod aka, nima qo'shimcha o'zingiz? Agar men Ilyos aka ruxsat bering, yo demasiz, men shu sohaga kelgandan keyin ya magu na sifr qilsam o'sha. 85% Ilyos aka rusiy zabon deylu. Millat emas. Har xil millat bordi, rusiy zabon. Men agar ruxsat bersiz, sohada shu 85% ilm deylu. Shu ilm o'shab qolish tarafdoriman. Haqiqatda bizani oldimizda ham shu savol turdi. Rus tilida, ya'ni ishlash masalasi va davlat tilini qo'llash masalasi. Hozirgi kunda strategiyani ishlab chiqishda agar bilsangiz, mutaxassislar ham juda kam. Umuman dunyoda, qo'yavering O'zbekiston dunyoda. Shuning uchun bu rus tilida ishlab turib o'zbek tiliga o'girishda emas masala. Masala haqiqatda hamma muammoni qamrab olish bo'lganda. Shuning uchun bular hozir aktual, ya'ni bizani strategiyamizda professional darajada ishlagan deputatlarimizdan biri bo'lgani uchun bizga taklif qildik. Agar ma'lum siz bularni chiqishlarini men o'zim tarjima qilib yetkazaman. Muammo shundaki, gap tilda emas, muammo mutaxassis yo'ligida. Mana shundan qiynaldik-da. Sababi bizani 74% bizani sohani o'rta ma'lumot, o'rta va o'rta maxsus ma'lumot. Ya'ni ilm tomonidan ham qiynalganmiz. Institutimiz bor, olimlarimiz bor va uni ichida yoshlar ham uzilish bo'lgan. Men oldingi chiqishimda ham gapirganman. Hozir mana bunga sabab Rossiya bilan. Nimaga boshqasi bilan emas? Rossiyada qor muzlash bo'yicha o'zi SNG davlatlarida 3ta davlatda o'rganish bordi, 3ta SNG davlat. Rossiya bilan hamkorlik qilib fakultet ochdik. Mana savol bo'lishi mumkin. Nimaga misol uchun Yevropa bilan emas, boshqasi bilan emas? Iqlim jihatidan hozirgi bizani muammoga yaqin ham hozir shu turibdi-da. Albatta, bu bilan biz Yevropa yoki Xitoy yoki Koreya hamkorligimizni chetga surmaymiz. Ular bilan ham o'rganamiz. Shundan kelib chiqib aytmoqchi bo'lganimizda fakultetimizni ma'lumotini, bilimini oshirish va sonini, sifatini yoshartirish bo'yicha kelgandan keyin unda haqiqatda Ilyos aka siz aytgandek terminlarda, chiqishlarda ham oson bo'ladi. Shuning uchun agar ma'lum siz bizga o'zimizni taklif qilganmiz, ogohlantirdilar bizani, chunki bular rus tilida gapirishlarini. Endi agar ma'lum siz bizga hamma qamrov bizni bilasiz, Ilyos aka ko'proq iqlimga kritik, ya'ni dolzab ko'taradigan rus blogerlarimiz bor. Baraka topsin, rahmat. Shuning uchungina bizga ya'ni o'zimizdan ustimizda ishlaymiz. Shunga bularnikini men tarjimasiga va'da beraman. Hamma ma'lumotiga tekstlarni o'zbekcha variantlari bor, taqdim qilamiz. Ularni bizga o'zimizda ushlab tursak, chunki sohamizda ham ko'p asosan bizda hozircha parallel rus tilida ham yuradi-da.